Ham sifatli, ham zamonaviy. Yaxshi. Judayam ma'qul. Demak, Sokin makon 1ni bu ikkinchi bosqichi. Shunaqami? Shunday. Yaxshi. Haqiqatdan ham sokin joylar ekan. Menga yoqqan joyi shu bo'ldiki, 100% hamma sharoit bor. Faqat kirib yashasangiz bo'ldi. O'ylashga hojat yo'q. Lindhouse kompaniyasi qurayotgan mana shu uy joylar hammasi ham sifatli, ham zamonaviy. Ha, aytgancha, tez oylarda kadastr ham tayyor bo'lar ekan. Demak, men ham mana shu Lindhouse kompaniyasi qurgan uylardan o'zim uchun, oilam uchun uy xarid qilishga tayyorman. Sizlar ham kutib qolamiz. Marhamat.